Allohga hamd bo'lsin. U zot shunday degan: Ular o'zlari yaxshi ko'rgan holda miskin, yetim va asirga taom berurlar. Biz sizlarni faqat Allohning roziligi uchun to'ydiramiz. Sizlardan na mukofot, na minnatdorchilik istamaymiz. Alloh taborak va taoloning fazli bilan, so'ngra siz saxovatli o'zbek birodarlarimizning yordamlari bilan bizga kelayotgan murojaatlarga javob bera olmoqdamiz. Sizlarning ko'maklaringiz tufayli ovqat, ichimlik va boshqa zarur ehtiyojlarni xarid qila olmayotgan ko'plab oilalarga naqd pul yordamlarini yetkazmoqdamiz. Alloh sizlarga baraka bersin, ey aziz o'zbek birodarlarimiz. الحمد لله رب العالمين. ناهر وافر يروي الأنام وللصعاب مذل. الحمد لله رب العالمين. وصلنا إلى Alhamdulillahi هذه robbil الحالة alamin. التي بها Mana biz جمال yordamga juda muhtoj bo'lgan ayolning holatiga yetib keldik. U beva ayol bo'lib, farzandlarini yolg'iz o'zi boqmoqda. Siz o'zbek birodarlarimiz yuborgan naqd pul aynan shu opa uchun topshirilmoqda. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Sizlarga ming rahmat. الله يحفظك يا رب، الله يرضى. دعتها شمعة. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: Men va yetimni parvarish qilgan kishi jannatda mana shunday bo'lamiz. U zot ko'rsatkich va o'rta barmoqlarini yonma-yon qo'yganlar. Bu opa ham farzandlarini yolg'iz tarbiyalayotgan beva ayol. Biz o'zbek birodarlarimizning ko'magi bilan inshaalloh bu opamizga yordam beramiz. Chunki u oilasini boqishi uchun naqd mablag'ga juda muhtoj. Siz yuborgan yordamlar aynan unga yetkazilmoqda. Alloh sizlarga baraka bersin. Sizlarni eng go'zal mukofotlar bilan mukofotlasin. جزاكم الله كل خير. الله يبارك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أخوكم Men sizlarning birodaringiz Solim al-G'aribiyman. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Sizlar bu yordamga juda tez javob berdingiz. Alloh sizlarga baraka bersin va sizlarni har ikki dunyoda ham yaxshilik bilan mukofotlasin. خير، يعني قاموا يعني سريعا بالاستجابة، ويعني هذا المبلغ أنا طلبته عشان يعني لإعاشة أهلي ولتلبية بعض الأمور يعني من الأغطية الشتوية، الشوادر وما شابه يعني ذلك، وبارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير. الله يبارك فيك، هذه مقدمة من شباب الأوزبك، دعواتك لهم. الله يكرمهم، بارك الله فيهم وجزاهم الله عنا كل خير. الله يبارك.